Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Joha Beshka. Bugungi videomizda hech narsa qilmaymiz. Biz бомж bo'lib qoldik. Voy. Voy do'stlar, biz бомж bo'lib qoldik. Sani kamoning yo'qmidi? Bor edi. Menga ber kamon. Hop, hop. Bugungi videomizda da ko'rib turibsizlar, biz qanaqa бомж ligimizni. Mana shuni o'zingga otaman, tushundingmi? Hop. Kashshay bo'lmaydi. Jonim jon. O, bo'pti, hazillashdim, hazillashdim. Jinni emasman. Bo'pti, bitta spam qo'ydim. Yur, ishlar qilib kelaylik. Men ham qo'shqan qo'yadi. Endi ish qilaman, endi video olaman deganingda mana shunaqa yomg'ir yog'ayotgani alam qilyapti bora, qornim och. Endi kimdir dalasidan o'g'irlayman shekilli chog'i. O, uyqusiramasdan turib. Voy, suvni kirib qo'yardim. Suvni kirib qo'yardim. Joha deb chaqir, Joha. E, o'g'irlama. Egasi keldi, egasi keldi, o'g'irlama. Voy, xola, kechiring bizni, xola. Qayta muqollashmaga tushundingmi? Bo'lmachilarmiz, qisib yotibsan. Hop, hop, hop. Бомж bo'lsa nima qilsa? Yur, yig'aylik. Nima qildingiz? Aka, o'ldirib qo'ydingiz. O'ldirmadim men seni. Bor, tiril. Astagfirullah. Narsalarni olaylik sizga. Bitta sabzing bor ekan, xola, o'zi sassiq. Semiz. Man sabzing. Bering. Qorning ochmi? Bitta ye. O. Uy, cho'kib ketdi bu. Herhalde. Uf, turdim endi. Sen ham uyqusiramay qo'ygandirsan. Ish aniq. Nima bu? Uy sotiladi, to'rtista galmas. Bunda Nomer, nomerini yozib qoldi. nomerini qani? Nomeri, nomer. Ha, bo'pti, suv sovqotib ketdim, tezroq ishni qilaylik. Telefonimiz yo'q. Oy, oyog'im. Oy, birinchi qism obuna bo'ling. Oyog'i shunaqa ham og'riydimi? Butilkalarni terib olamiz. Qaysi odamlar ham buqdan battarini ichaverib. Aka, O, men sabzi beraymi? Joha deb chaqir. Salkam tengmiz. Joha deb. Salkam tengmiz bu bilan. Bu meni do'stim desa ham bo'ladi, do'stlar. Biz yaqinda 40 ta bo'lamiz. Abdushi jigarlar, 35 ta obunachi bo'ldik. Hozir videoni olayotganda 35 ta obunachi bo'ldik. Endi 40 ta bo'ldik. Yana 10 ta qoldi даже. 10 ta, 15 tacha obunachi qoldi. Albatta biz obuna bo'lib qo'ying. O'shanda biz ham stream qilishimizga oz vaqt qoldi. Oh. Obuna bo'linglar, nima? Bitta tugmachani bos. Bosib qo'yish. Avval reklama kerak emas. Rahmat, rahmat, rahmat. Do'stlar, bizlarga o'zlari obuna bo'lsa degan umiddamiz. Xo'p. Oy, oyog'im og'riyapti boru. Kecha kirovotdan kirovotga sig'madim boru. Kimni kirovot edi ekan, jiji bolani kirovot shekilli u. Pulimiz yetgan. Oyog'im, oyog'im, oyog'im. Oy, oyog'im, oyog'im. Ay. Ay, oyog'im. Buni sotish kerak. Axlatlarni ham yig'ishtirib qo'ydim. Butilkangga sani. Butilkalarni yig'ishtirish kerak. Axlatlarni yig'ishtirib qo'ying. E, mana bitta butilka toza ekan. Bitta butilka toza ekan. Men suv ichib olaman bundan. Ariqdan suv o'g'irlaymiz. Bitta meni ham bitta bugun butilkam toza ekan. Ha, ichib olay. Ha, ha, ha. Ichib olay. Men ariqdan olaman. Uchta bo'ldi. Mazza bo'ldi bor. To'xta. Voy, tushib ketding. Jo'xa, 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 Ha. Jo'xa. Men bitta zo'r biznes qildim. Blok qo'ying, blokingiz bo'lsa. Maqa qarabchi, bitta ursam chiqib qolding-ku. Jo'xa, bitta Monstrik. narsa. Biz mana bu yerga nimalarni olamiz? E, blok qo'ying, blok. Orqangda taxta blokka chiqib chiqib chiqsangiz bo'ladi. Monstrik. Qarang, biz mana bunaqa suvlarni sotib Ha, biznes. biznes qilamiz. O'zi butilka sotsa yaxshi, bizga suv olishmaydi. Qishloqlar hammasi arig'i bor, suv ichib olaveradi, to'g'rimi? Obunachilar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni, izohlaringizni yozib qoldiring albatta. Oy, Suv ichsa qorni to'yarkan. Yo'q, ay. Oy, Men suv ichdim, qornim to'ydi. Biz бомж bo'lib qoldik, do'stlar. Minecraftda бомж, бомж. Бомж bo'lib qoldik. Бомж. Nimaga бомж bo'ldik? Bilmayman. Men aytdim-ku, men ana unaqa bo'ldi-da, men nima desa bo'ladi. Do'stlar, o'zi bir yaxshi hayot kechirayotgandim, keyin cho'kib ketib qoldim. Cho'kib ketib nafas yetmay, ayniqsa anu Jamolni qutqaraman deganda nima bo'lib, cho'kib ketib qolib, shuncha boyliklarim, pullarim nima bo'lib ketdiki, mani boshqa qishloqqa report qilishib yuboribdi. Keyin uyim ham uysiz qoldim. Xullas, shunaqa gaplar. Uxlayman men. Ertaga topshirib kelaman. Kirib yotib uxla. Monster ich. Nega? Jo'xaman men. Jo'xa deyman. Rapper. Yo'q. Jamol rapper. Jamol. Uxlayman. Jamol nima bo'lishni? Rebat monster bor deyapti. Va, ikkita monster uyimizni qo'riqlayapti. Mana qarash. Sen uyga kelmay tur. Mana kelish. Hozir nishonga uramiz, do'stlar. Ha, nima unda qiling? Bala. Urna. Ur, ur, Men uraman. Ur. Men Qanday uraman? o'lib ketyapman. Voy, men ham chiqib ketdim tepadan. Ana unga ilashib chiqib ketasan-da. O, sani qarab qo'y. Sassiqcha. Mana qarab qo'y. Voy, jonim qolmadi. E, bo'pti, uxladim man. Uxlamasam borib, наглый Spiderman. Bitta suvim bo'lib ketdi. Hammasi yubordim. Yo'q, oltita nimam. Uxladim, uxlamasam Video avtobusda turganmiz. O'sha sen kirishingni kutdim-da, uxladim man bo'lmasam. Qochay. O, ertalab ham tushibdi. Assalomu alaykum. Bo'pti, man mana бутылка, бутылка lar. 20 ta бутылка bo'ldi. Menga 19.9 bo'pti, men borib kelay, topshirib kelay бутылка larni. Oy, bizda ishton bormi hali? Oy, anu Spiderman bilan jang yomon bo'ldi lekin. Ikkita jonim qoldi, ishonib. E, Oh, ikkita blokcha bor ekanda unda. Shuni olib turib, bunaqa almashtirib turib, mana beri, mana deb bersa nima bo'ladi? Shunga bo'lib. Qamalib ketamiz, tushunsanmi, qamalib. Bo'pti, men borayanu. Olganimga yarasha to'rtta dona qoldim, lekin yetti dona mana shunaqa qaytarib beraman joyiga. Yetti yur, topshirib kelaylik mana ular бутылка lar. Do'stlar, tushib ketyapman mana shu yerda. Man xuddi shunaqa bo'lib o'lganman. Nafasim qisib qolib, blokam yo'q. Yordam desam ham uni iflos житель lar qaramagan. E, qani, vau. Zo'r uylar bo'pti ya, vau, shit, ikki qavatliga o'xshayapti lekin. Voy, tushib ketaman. Yur. E, kirma, boy, boyni bilasan-u. Ana jinni kirdi, do'stlar. Chiqib ketamiz. U. Man ketdim, mandiki topshirib kelay. Men topshirib ket, topshirgani boryapman. Monster ich, baqaki. Meni senlashim mumkin, Monster ich. Ishingiz mumkin. Xo'p, salom, qalaysan? Yaxshimisan? Nima, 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 qanday? Biza do'stlar, biza бомж bo'lganimiz bilan halol бомж imiz. Nima, nima demoqchisan sizlar? Mana senga mana shunaqa, mana shunaqa olib keldim. Nechta olib kelding? Hozir sen qisib tur. Borib tur, men navbatga tur, navbatga tur, navbatga tur deyapman. Pulim, men pul olishim kerak. Navbatga turaylik. Bo'pti. Men hozir 29 29 ta olib keldim. 29 ta olib keldim shishadan senga. To'xtab tur, nima bu? Sonliqqa sol, sonliqqa uradi ya'ni. Ha, okey bo'ldi. Xo'p, 29 ta olib keldim desam, senga hozir to'xta. Men senga hozir 38 ta. Ko'rib turibman. Ha, 38 ta olib keldim. O'tirib qoching. Aralashmay tur, men nima qilay? Butilka, mana bunaqa butilka 10. Pulsiz bormi? Bo'pti, mana shu 17 ta mashina olib keldim. Sandiqqa давайте. Grrrr. Ana. Nechi pul olaman? E, navbatingga tur. Navbatingga tur, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? O'ldirib yuboraman qayt. Hop. Nechta olishim kerak shunda? To'rtta, yo'q, to'rtta emas. Ikkita изумруд ol mayli senga. Скидка. Nima? Mayli. Bo'pti, rahmat, yaxshi bor. Qol. Bor endi ol. Man sizni kutib turay, xo'pmi? Okey. Men hozir 14 ta shisha olib keldim. 14 ta? Ha, 14 ta. 20 ta nima olib keldim? Nima? Butilka. Butilka. Voy, yuryapti. 20 ta. Ya adashib ketdim-ku. Uzr, sen bo'lsa mayli, sen ham sen va aloga nima sen ham ikkita ol mayli. Bugun sanlarga ochiq ko'ngilli keladi. Ikki dona изумруд olish. Nima? Bo'lay, rozi bermaydi ashi. Xullas, shuni otsam-da. Voy! Do'st, serios, men житель ga otyapti odam. Oha, to'xtanglar. Do'stlar, voh, серьезно, житель deb o'ylayapti turdim. Ke, beraveraman, ma. Narsalarni tashlayapti. Men olgan narsalarni. Ikkita olayotgandim. Qani endi ikkitasi? Ana chiqib bo'pti, ana chiqibdi. Bo'l, житель oladi. Do'st, do'st. Zo'r monstrich. Monstrich deb aytyapman. Do'st, kimlar ketyapti? Hı, hı. Bir so'mingga ham xiyonat qilganim yo'q. Ol, bo'yin ol. Xohlagan hammasi seniki ekan mana. Ikkita olmoqchi. O'zimni pulim edi. Mol kechagimda 3 dona изумруд tashlaganimda nima qilgan? Kecha 3 dona изумруд qayerga tashlagan? 3 dona deyman. 3 dona Oldingmi? 3 dona изумруд deyman. 3 dona shisha berganimda bitta bittagina nima bergan edi. Deb изумруд bergan edi. Okey, бомж. Импортный бомж imiz do'stlar. Men xursand emasman. Ay, kecha Spidermandan bilan urushdan keyin yomon qattiqdimda. Oy, berib qirs. Ey, assalomu alaykum, Toshpo'lat aka. Alaykum, va alaykum assalom. Import бомж bo'lib ketibsanlar. Ha, shunaqa demaysizmi? Ha, ha, ha. Ha, nimaga? Nima, nima? Qarang, ani uyingizni artib bersam bo'ladimi? Qancha pul berasiz? Unga men yalab toza qilib berishsa ikkita изумруд beraman. Bo'ladimi, бомж lar? Voy, insof qiling. Toshpo'lat aka, man sizni yaxshi ko'raman-da. Shuning uchun menga E, бомж lar artsa artib bo'lsam yo'qol. Okey, okey. At Toshpo'lat bo'lmay. No, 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 no. Sizga pul beraymi menda? Yo'q. Hali. Do'stlar, biza ham 2-3 kundan beri nima yedik? Aa, u ana bu yerga Jo'xa. Market ochilgan. Jo'xa, Ha, anavi men nima qilishimga 10 10 10 ta изумруд qilishimga bittagina изумруд qoldi. 9 ta изумруд ing bormi? Ha. 6 ta изумруд im bor sandig'imda. Aldama, cho'rt. Cho'rtmasman. Ha, hozir 3 ta oldingmi? Aytdim-ku, bitta 3 ta изумруд qilganimda nima beradi deb. Chatoq bo'pti dedi. O, do'stlar, video ham cho'zilib ketyapti. Keyingi qismi chiqsin. U keyingi qismi chiqsin deganlar obuna bo'ling albatta. Oh. Yo'q, bularni sotdik va keyingi safar balki meni oldimda nima bo'lmas. Nimasi bo'ladi? Monstrich bo'lmas. Assalomu alaykum. Ha, sasib do'kondan chiqib ket, iltimos. Voy, unday demang. O, chokolate. Va hech narsa yo'q ekan. Do'kon aynibdi. Nimaga yo'q? I, ovqatlar yo'q-u. Ovqatlar yo'q-ku. Hozir qaraymiz. Yo'q, biron dona ham ovqat yo'q. Va, la. Ha, o'zi ovqatni hamma olib ketdi shuncha. Ya, siz nima deyapsiz? Siz meni izvochcha qo'ysiz, men to'g'ri ovqat yeyman deganda. San nima qilyapsan bu yerda, orqamdan kelmay. Ah, endi to'g'ri ovqat yeyman deganda. Axir, qanaqasiga? Qo'ygan edim-ku. Ha, mayli, bo'pti, man ketdim. Endi to'g'ri quruq ovqat yeyman deganda. Do'stlar, obuna bo'linglar, bo'linglar, obuna bo'ling. Keyingi qismi tez orada. Ertaga keyingi qismini qo'shishga harakat qilaman. Nima qilyapsan? Ertaga albatta maktab. Kanalni ko'rmoqchimisan? Ha, ha, shunday. Ha, shunday. O'zlar mashqacha eshitilyapti. Ha, do'stlar, ertaga maktab aytgancha, shuning uchun men video qo'yishga harakat qilyapman. Ertaga maktab, o'zlaring bilasizlar. Oh, maktabligi uchun ham men hozir video qo'y kecha ham video qo'ydim. Jo'xa. Hov. Men do'kondan o'g'irladim. Ser. Halol halol бомж bo'laylik. Hozir men borib aytib kelaman. Ochiz, mana shu kallangizdan kallangizdan yeysiz. Бомж. Bitta otsam o'lasan, bitta удар yeysan. Ke, bitta удар da yeysan. Ke. E, Jo'xa, men sizga berganman-ku, Jo'xa. Bitta удар da yeysan. Yo, yo, Jo'xa, iltimos. Yo, yo, Jo'xa. Qaytar. Hozir kiradi. Xo'p, hozir qaytar. Aybingni olasan. Bor, kel. Voy, чёрт. Jo'xa. Xato qilyapsan. Ha ha ha. Do'stlar, biz o'ldirish qiyin, qiyin, qiyin meni o'ldirish. Hozir borib, Narsalarimni berdim. Hozir borib narsalaringni, qilichni olib, borib berib Jo'xa, bitta chiqaman. Narsa aytmoqchi edim sizga. Nima? Men sizni shunchaki sinab ko'rganman. Halol ekanmanmi? Yo'q, halol ekansiz, lekin siz nima qilarkansiz degandim. Afsuski siz. O'g'rilarni o'ldirish kerak. Toshpo'lat aka, Rahimqullo aka, ana u yerda hozir kiryapti, biz aybdormiz. Mana, kir, kir. Yo'q, men emas. Mana buni sinab ko'rgandim, mana buni sinab ko'rgandim. Nima gapirasiz? Xullas aka, mana bu siz bitta qilichingizni o'g'irlabdi. Shunga o'zingiz so'kib qo'ying-da. Shu bitta nimangizni o'g'irlabdi-da. Shunga o'zi so'kib qo'yasiz endi. So'king. Ko'rsat qilichni, ko'rsatyapmanmi? Menda emas, sizda-ku. Mana, menda yo'q. Mana. Invertalimni qara. Qo'lida turibdi-yu, aldoqchi. Menda emas. Ha, hozir ko'rsataman. Albatta, ikkinchi qismini kuzating. Biz hozir bo'ladi. Hozir yana video davom etadi. Ungacha kuzatib turing. Xullas, mana shunaqa qilib do'stlar, birinchi qism tugadi, ikkinchi qismiga go qani ertaga bo'ladi.